hop bu yerda birodarlar so'rashyapti kredit sohasida islomiy kredit kirib kelguncha islomiy sohasi kirib kelguncha islomiy bank kirib kelguncha unda ishlab turish kerakligi haqida shar'iy yechim kerak ya'ni fatvo kerak shunday ishlaydigan odamlarga fatvo beriladimi yo tavsiya beriladimi shu haqida sizga savol tashashudi savol mujmal buni qayta qayta gapirgan sari odamlar o'zlariga burib tushunishga harakat qilyapti bu ishlayotgan odamni o'zini o'rganib chiqish kerak u ommatan hammaga bunaqa narsani fatvo berilmaydi ishlayotgan odam u joy tashlab ketsa uni zaruriy ehtiyojlariga zarar yetadigan bo'lsa u joyda ishlashi mumkin ya'ni e, bank sistemasida zotan butun musulmonlarni hozirgi hmm, kunda pul oldi berdilari aylanyaptimi be. e, riboga aloqasiz bo'lgan E, masalan u joyda hisob kitob qiladigan ularni e, hammasini tekshirib ko'rish kerakda bu masalani ko'tarib endi e, aytgan sari yana savol chiqaraverishlikni mantig'i yo'qda endi hammani bo'shab ketsin uyerdan ishdan desangiz zota musulmonlarni o'rniga boshqalar poylab turibdi ular egallaydi va hech qachon islom sistemasini u yoqqa olib kirishligini tartibga solmaydi ular to'sqinlik qiladi monopoliya qiladi hamma narsani zotan mana shunaqangi asl maqsaddan chalg'ib qolganimiz sababli ko'p narsalarda biz maydonni boshqaga bo'shatib qo'yganmiz hozirgi kunda man nima deganman u odamlar nimani torqiqlab yuribdi xullas u joyda masalani mohiyati haqida gapirganman o'sha bir ayol kishi keksaroq ayol kishi chiqib so'raganda aytganman hamma tashlab ketaverishligi joiz emas joiz o'rinlari bor ishlab turaverish kerak islomiy banklar keladi ularga ko'ra biz inshaalloh robbil alamin hmm, hmm, o'sha kunlarda siz mutaxassislarga ehtiyojimiz tushadi bu butun dunyo musulmon ulamolarini e, o'rni kelganda e, bunday muomalalarga e, muvofiq tavsiyalarga amal qilamiz abrorni gapi masu hop